bitta istig'for aytsak, astag'firulloh va atubu ilayhi bir marta aytsak, Alloh 5 tanasini va'da qilyapti. Yomg'ir. Ha. Chaqa. Bola. Bog' daryo deyapti. Nima kerak yana? Bitta xalqda rivojlanib baraka topishligi uchun, o'z uni bo'lishligi uchun nima kerak yana? Bitta istig'forga Alloh taolo bog'lab qo'yapti. Astag'firulloh va atubu ilayhi. Birodarlar, tinimsiz aytish kerak bu kalimani. Xususan, mana ko'chada tijorat bilan yurgan, safarda yurgan birodarlarimizga shu aytadigan gapimiz shuki, o'z tasbih aytganingizda tasbihingiz yo'qdir qo'lingizda. Namoz o'qisa desa sharoit yo'qdir, Qur'on o'qiy desa iloji yo'qdir, lekin mana bu tilingiz jahiz ichida svobodni aylanadi-yu. Yuragidan ishonib turib, birodar, Robbimizning va'dasi bu, ikkilanmaylik. Astag'firulloh va atubu ilayhi 5 ta narsa bor bizga. Bu oyatda va'da qilingani, yana hadisda va'da qilingan narsalar ham bor.